بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته azizlar siz bilan bizni hozirgi mavzuda suhbat qurishimizga sabab bo'lgan narsa yaqindagina manga savol javoblar bo'limida yo'llangan bir savol ma'nosidagi xat bo'ldi uni avvalini o'qishim bilan man gap nimada ekanligini tushundim unda payg'ambar alayhissalotu vassalomning masjidlarida xizmat qiluvchi bir kishi tush ko'ribdi u bo'pti bu bo'pti deb boshlangan ana bu eski safta, safsata gapida u tush ko'rgan odam u bo'pti bu bo'pti hech ma'no yo'q oxiri kelib mana shu xatni o'qigan odam palon sonlik odamlarga ko'chirib tarqatsin agar tarqatmasa o'ladi vafot etadi falonchi tarqatmagan ekan to'qqiz kundan keyin o'libdi degan gap bilan tugagan bu ma'nodagi mashmasha johil odamlar ilmsiz odamlar orasida bidatga xurofatga berilgan odamlar orasida tez tez takrorlanib turadi hatto o'sha payg'ambar alayhissalotu vassalomning masjidlari maqomlarida xizmat qilganni xizmat qiluvchi kishini ko'rgan tushi ma'nosidagi gaplar arab davlatlarida saudiya arabistoni makka mukarrama e, va madina munovalarida ham tarqalgan xat bunga ulamolar raddiya berib bu juda noto'g'ri ish ekanligi bu kabi ishlarni qilmoq musulmonlarga to'g'ri kelmasligini aytib ta'kidlab fatvolar chiqarishgan gap so'zlar bo'lgan bizda ham qog'ozlarga yozilib varaqlarga odamlarni ostonasini tagiga tashlab ketish holatlari bo'lgan ularni ma'nosi boshqacharoq bir xabar kelibdi u bo'pti bu bo'pipti mana shuni kim olsa tezda falon sonli odamga tarqatsin agar tarqalmasa uch kunni ichida yoki falon kunni ichida boshiga musibat yetadi o'zi o'ladi yoki bolasi o'ladi kabi tuturug'i yo'q gaplarni yozilgan bo'ladi ana shu tarqatilishi şey, ko'zda tutilayotgan ichida na biror oyat yo'q na biror hadis yo'q na biror hikmatli so'z yo'q na biror bu dunyo yoki u dunyoni foydasiga bo'ladigan harf ham yo'q faqat u bo'pti bu bo'pti shu xabarni tarqatish kerak tarqatmagan o'lib qoladi degan tahdid bor xolos bu juda ham esipaslikni bir namunasi hisoblanadi behuda urinish aqlini zakovatini vaqtini moli mulkini boshqalarni ham vaqtini bekor o'tkazishga sababchi bo'lishdek gunohga sazovor qiladi egasini buni ustiga odamlarni ichida buni tarqatmasa o'lib qolar ekan musibatga qolar ekan u bo'lar ekan bu bo'lar ekan degan noto'g'ri aqida va unga amal qilish oqibatlari tarqalgan bo'ladi endi hozir zamon rivojlanib xat maktub o'rniga elektron pochtalar internet va boshqa xabarlar chiqqanda bu noxushlik bu jaholat ana shu vositalarga ham ko'chib o'tibdi endi odamlarni qo'l e, telefonlariga elektron pochtalariga mana kompyuterga shunaqa xabarlar kelyapti buni tarqatishga odamlarni undalyapti va tarqatilmaganlar musibatga uchrashi bir necha kunlarni ichida o'lib qolishi bilan tahdid solinyapti bu oqil odam qiladigan ish emas mo'min musulmon odamga mutlaqo to'g'ri keladigan ish emas shuning uchun insonlar mo'min musulmon bandalar juda ham sergak bo'lishlari kerak nihoyatda mulohazali bo'lishlari kerak oqil bo'lishlari kerak bo'lgan bo'lmagan ge narsaga ishonib uni tarqatishga shoshilmasliklari kerak bunday ishlarni qilayotganlarni ko'rsa qaytarishlari kerak bo'ladi mo'min musulmon inson faqat xabarni to'g'riligiga ishonganda undan foyda kelishiga ko'zi yetgandagina tarqatishi kerak har qanday xabarni kimdan bo'lishidan qat'iy nazar eshitishi bilan boshqaga yetkazishni o'zi gunoh hisoblanadi rasuli akram alayhissalotu vassalom eshitgan narsasini surishtirmay boshqa yoqqa aytishni o'zi yolg'onchilikka kifoya qilishini ta'kidlab aytganlar qur'oni karimda alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytganki azu billahi minas shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim ya ayyuhallazina amanu naba'un fasiqun binaba'in fatabayyanu ey iymon keltirganlar agar o'zingiz bilmaydigan kimligidan bexabar bo'lgan odamingiz xabar keltirsa uni ayon bo'lishini tekshirib ko'ring xabar, xabar beruvchi sodiq inson bo'lsa umrida yolg'on gapirmaydigan ollohdan qo'rqadigan faqat to'liq ishonch hosil qilingan sodiq xabarni beradigan bo'lsa undan xabarni olib boshqalarga aytsa bo'ladi lekin xabar keltirganni asli kimligini bilmasa uni tarqatib bo'lmaydi yolg'onchi odamdan yolg'onchi tarafdan kelsa tarqatishni o'zi mutlaqo mumkin emas lekin rostgo'ymi yolg'onchimi kimligi ayon bo'lmagan shaxsni yetkazgan xabarini tekshirmasdan turishga turib tarqatishga mo'min musulmon insonni hech qanday haqqi yo'q mana shu qoidalarni biz yaxshi bilishimiz kerak va ularga amal qilishimiz kerak bo'lmasa oqibati yomon bo'ladi mazkur ishonchsiz noto'g'ri xabarlar tarqab odamlarni tashvishga soladi ba'zi bir odamlarni o'shani asosida qaror chiqarib amal qilib gunohkor bo'lishiga sabab bo'ladi va bunga o'xshagan noxushliklar nihoyatda ko'p bo'ladi lekin ming afsuslar kim hozirgi kunda mo'min musulmonlikni rostgo'ylikni dindorlikni da'vo qilayotgan insonlar ichida mana shunday narsalarni qilish va ularni tarqatish avj olib bormoqda hammamizga ma'lum yaqinda ilonga aylangan ayol degan bir manzaralarni soxtalashtirilgan qalbakilashtirilgan narsani hamma internetlarda qo'l telefonlarida boshqa taraflarda tarqatib bir birlarini noxush qilishdi işte, noto'g'ri narsani tarqalishiga sabab bo'lishdi işte. oxir oqibat u ba'zi bir odamlar tomonidan soxta ravishda tayyorlangan e, yolg'on xabar ekanligi ayon bo'ldi endi nima bo'ldi shuncha vaqt shuncha urinish shuncha sarf xarajat odamlarni xayolini bo'linishi aqidaviy masalalarda har xil holatlar bo'lishi oshkor bo'lib hamma noto'g'ri ishlarni qilib bo'lgandan keyin xabar soxta ekanligi ayon bo'ldi buni birov tekshirmadi tekshirganlarga ishonmadi ham o'sha kunlari biz ham bir e, mana shundoq suhbat yozib odamlarga tarqatdik keyin buni ko'rganlar eshitganlar o'sha gapni tarqatib yurganlardaga borib aytishibdi mana shu gap asosi yo'q ekan mana palonchi aytibdi mundoq bo'libdi deb asoslik gapni aytsa haligilar aytarimishki udoq bo'lsa bo'lar lekin bizni qo'limizda bu xabar turibdida buni aytaveramiz derimish u qo'lida turgan xabar kim tarafidan tarqalganligini ayoni yo'q qachon qayerda qaysi dalil hujjat bilan aytilayotganini ayoni yo'q lekin bu yoqdan kimligi aniq nima hujjat asosida gapiryapti shariatni hukmi qanday ekanligini aytilgan tarafni gapiga ishongilari kelmaydi yana ularni dindorlik davosi bor rostgo'ylik da'vosi bor boshqalardan ustun turamiz degan davolari bor mo'min musulmon inson bunday bo'lishi kerak emas bu mo'minlarning siymosi emas yana ming afsuslar kim hozirgi kunda axborot vositalarida xabarlarni ma'lumotlarni soxtalashtirish imkoniyatlari juda kengaygan ma'lum bir insonlarni suratlarini jonli harakatli suratlarini olib ularni o'sha harakatida gapiradigan gapida yoki boshqa narsalarida yolg'on narsalarni qo'shib ko'rsatish imkonlari ovoz chiqarish imkonlari bor u odam o'zi bu ishni qilmagan u gapni gapirmagan lekin bu yoqdagi ustamonlar uni montaj qiladi boshqa hiyla nayranlarni ishga soladida o'sha odamni noto'g'ri bir holatda odamlarni g'azabini chiqaradigan u insonni yomon ekan deb xulosa chiqaradigan holatlar harakatlar gap so'zlarni demak qilishadi bunga imkon bor yaqinda mashhur ikkita futbolchini o'zbekcha kiyintirib birini erkak birini ayol qilib rasmni tarqatishdi o'sha mashhur futbolchilar realni futbolchisi kristiano ronaldo bilan barselonani o'yinchisi lionel messini birini erkak ronaldoni Messi va messini ayol qilishib atlas ko'ynaklarini kiygizib boshqa qilib yonma yon qo'yib hamma yoqqa tarqatishdi ana o'shanga o'xshatib boshqa narsalarni ham qilishi mumkin va qilishmoqda o'zi yomon ko'rgan o'zini hoi havasiga to'g'ri kelmagan insonlarni yomonligini xalqqa yetkazaman degan niyat bilan yolg'onni uyushtirib soxta rasmlar videolar qilib tarqatilmoqda bular esa albatta mo'min musulmon insonga mutlaqo to'g'ri kelmaydi yaqinda yana bir shunga o'xshagan mojaro bo'ldi bir musulmon hukmdor haqida palonchi maktab madrasalarda qur'on va islom ta'limotlari bo'yicha darslarni man qildi muslimalarni ro'mol o'rashini man qildi uni qo'llagan muftiylar u dedi bu dedi degan yolg'on gap tarqalgan o'sha yolg'on gapni bizni tilimizda gapirib yozadiganlar tarjima qilib ular ham tarqatishgan shunda ba'zi bir insofli kishilar shu ish noto'g'ri gap buni qilmasalaringiz yaxshi bo'lardi desa bu xabarni biz falon saytdan oldik deb ulamolar birligi saytini aytishgan qarasa haqiqatdan o'sha yerda bu saytda mana shu xabar turibdi endi bu xabar noto'g'ri bo'lib qolibdi palonchinikinidan bu olganimiz uchun bo'laveradi degan de narsani o'zinglarga ravo ko'rmanglar voqelikni ko'rib turibsizlar bilib turibsizlar o'sha yerda yashab turgan mo'min musulmon insonlar bu noto'g'ri biz mana shu yerda turibmiz bunaqa ish bo'lgani yo'q deb yozyapti nimaga ularga ishonmay bularga ishonasizlar desa a biz palon saytda ko'rganimizdan keyin bo'ldi bizga shuni o'zi yetarli degan ma'noni aytishgan bu xabar manga yetib kelgandan keyin man avval uncha e'tibor bermadimu keyin jiddiylashgandan keyin man o'sha saytni rahbariyatiga maktub yozishga majbur bo'ldim sizlarni saytinglarda palonchi pistonchini shunaqa qur'on va islomga oid darslarni maktablardan chiqardi palon qildi piston qildi deb xabar tarqatilibdi lekin o'zinglar o'ylab ko'ringlar u odam russiyada bo'lsa rossiyada hech bir maktabda qur'on darsi yo'q shariat darsi yo'q qanaqa qilib yo'q narsani u odam man qiladi o'ylab ko'rmadilaringizmi shuni ana u yerda o'sha yo'q bo'lsa ham shu yomonlanayotgan odam qonunga xilof ravishda hozir shuni joriy qilgan o'zini yurtini maktablarida islomiy darslar qur'on darslari oz bo'lsa ham o'tilishini joriy qilgan qizlarni ro'mol o'rashini hukumatni siyosatiga qarshi chiqib gapirib turgan buni o'zimiz ko'rdik sizlarni o'zlaringiz ham bilasizlar deb xat yozdim keyin haqiqatdan rahbariyatni xabari yo'q ekan o'zini internet xodimlariga dashnom berishib ularni qattiq qoralashib bizni yozgan xatimizni raddiya sifatida qo'yish uzr so'rashni talab qilishdi ungachau bu yoqda gap to'lib ketdi hamma yoqdan yolg'onligini ko'rib turib aqli tortib turib guvohlar aytib tursa ham baribir shu gapni tarqatishni o'ziga ravo ko'radigan odamlar chiqdi mana bu narsalardan biz nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak yolg'on gap asossiz gap to'qima gaplarga ishonmasligimiz kerak ana shunday yolg'onni to'qimasligimiz kerak yolg'on videolarni montaj qilib tayyorlamasligimiz va tayyorlaganlarga ishonmasligimiz kerak va boshqa hamma tarafdan faqat faqat rostgo'ylik tarafi bo'lishi kerak yolg'on gunoh yolg'on gunoh lekin shu bilan birga birovni g'iybat qilish ham gunoh g'iybat degani uni bor sifatini o'zida yo'q o'zi yo'qligida aytishdan iborat lekin unda yo'q sifatni bor deb aytish bo'xtondir bo'xton buhtan esa gunohi kabiradir katta gunohdir odam o'ldirish zino qilish aroq ichish shirk keltirishlarni qatorida bo'xton gunosi ham keltirilgan katta gunohlardan deb ana bu suratini o'zgartirsa bo'laverar ekan internetda bo'laverarmish degan patvolarni o'z uz o'ziga hech kim chiqarib olishga haqqi yo'q alloh va taolo barchalarimizni doimo rostgo'y bo'lishni rost xabarlarni olishni yolg'ondan chetda bo'lishni birovga tuhmat qilishdan نسيب قريبا برسن. وآخر دعواؤنا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته